Azroil alayhissalom Rasululloh oldilariga o'tirdilarda, salom alik qilib diydorlashganlaridan keyin, "Ya Rasululloh, Alloh sizga izn berdi. Sizni ruhingizni olgani mani jo'natdi. Izn bersangiz olar ekanman. Agar izn bermasangiz ziyorat qilib qaytaman" dedilar. "Men Robbimning huzuriga, mahbubimning huzuriga shoshilyapman. Oling" dedilar. Azroil alayhissalom boshmaldog'dan, tovondan, tizzadan kindikka jon kelganda, "Yo Azroil, yo Azroil, o'lim ham shunaqa bo'ladimi? Mani ummatim qanday chidar ekan? Yo Azroil, mani ummatimga qattiqlik qilmang, qo'pollik qilmang, muloyimlik bilan oling" deb o'sha paytda ham men ummatimni o'ylagan edim desalar. Hazrat Ali aytadilarki, Rasulullohning oxirgi holatlari-yu namozga ummatimni buyuraman, namozga, namozga, namozga dedilar-u, birinchi bo'lib qiyomatda so'raladigan narsa namoz deb ovozlari chiqmay qoldi, lablari qimirlab qoldi. Rasululloh nima deyaptilar ekan deb muborak lablariga qulog'imni olib borsam, "Ummati, ummati, ummati" deyotgan ekanlar. Ey Alloh, meni payg'ambar qilding, menga ummat berding, shu ummatni qiyomat kunida shafoat qilishlikni menga bergin deb Rasululloh yig'layotgandilar dedilar.